ilm fan olamida mutaxassislarning bir qismi tabiatdagi mavjud olamni o'rganib, ulardan nusxa olish va amalda qo'llash borasida izlanishlar olib borayotganidan ko'pchilikning xabari bor. Bu bionika fani sifatida tanilgan. Namangan viloyatida aynan bionika imkoniyatlarini o'rganish va qo'llash borasida yangi laboratoriya faoliyatini boshladi. Quvonarlisi, bu loyiha yosh izlanuvchan talabaning taklifi asosida amalga oshirildi. Tashabbuslar, yangicha takliflar, o'ziga xos loyihalarning qo'llab-quvvatlanishi, amaliyotga tatbiq etilishi bugungi kunda yurtimizda har jabhada namoyon. Bu jarayonlar ayniqsa yoshlarga ruhan shijoat bag'ishlaydi. Kreativ dunyoqarashini yuksaltirib, yangiliklar qilishga undayotgani rost. Namangandik yigit-qizlar orasida ham o'z g'oyalari, ilmiy tadqiqotlari, yangi ishlanmalarini amaliyotga ko'chirib, yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanayotganlar talaygina. Lekin bilasizmi, shunday bir qiziqarli, ham dolzarb, ham innovatsion loyihalar borki, bu kabi g'oyalar eng omadli damlarda tez fursatda kutilmagan yechimlar bilan amalga oshadi. Namangan muhandislik qurilish instituti talabasi Oyishaxon Qodirovaning bionika laboratoriyasini yaratish istagi ana shunday loyihalardan biridir. Mening uchun juda omadli yillardan biri bo'ldi. Aynan fevral oyining 3-sanasida yurtboshimiz Namangan viloyatiga tashrif buyurdilar. Shu bilan birgalikda biz yoshlar bilan uchrashdilar. Mana shu yoshlar qatorida men ham bor edim va mening bionika laboratoriyasini qurish taklifimni prezidentimizga ayta oldim. Bu taklifimni yurtboshimiz qo'llab-quvvatlab, laboratoriyani amalga oshirish uchun 1,5 milliard so'm ajratdilar. Va 2023 yilning so'nggi oylaridan biri bo'lgan oktyabr oyida laboratoriyamizning ochilishi bo'lib o'tdi. 2015 yilda Ispaniyaning Gran Canaria universitetiga stajirovkaga borganimda xuddi shunaqa bionika robototexnika laboratoriyasini ko'rib, o'shanda shu ishga O'zbekistonni qo'l urish kerak degan maqsad bor edi. Mana shu bionika robototexnika laboratoriyasini tashkil qildik. O'sib kelayotgan yosh avlodni kreativ fikrlash oldindan texnika va texnologiyalarga maktab yoshidan kirib borishini maqsad qilib olganmiz. Laboratoriyamizda o'quv kursimiz bor. 15 ga yaqin atrofimizdagi yaqin bir 5 ta maktabdan 9-chi sinf o'quvchilarini 1,5 oydan beri shu yerda shu sohaga qiziqtirib tayyorlab boryapmiz. Bundan tashqari mana shu institutimizni o'zimizning transport fakulteti va mashina soz texnologiyasi temajay yo'nalishida talabalari mana shu xonada robototexnika, mexatronika sohalarini boshlang'ich etaplarini hozir o'rganish bilan shug'ullanib kelishmoqda. Bu jihozlarimiz zamonaviy, asosan biz Xitoy davlatidan olib kelganmiz. Yaqin 100 ga yaqin robotlarimiz bor, platalarimiz bor va barcha orq texnika, kompyuter jihozlari bilan jihozlangan. So'nggi rusumdagi hammasi shular orqali bolalar o'z qo'llari bilan robotlar yig'ib, platiga o'zlari programmani yozib, shuni ishlatish bilan shug'ullanishyapti. Hozirgi kungacha mana 1,5 oy davomida biz 8 ta dasturiy ta'minotga guvohnoma oldik. Mutaxassislar 2 ta yosh stajyor o'qituvchimiz va 2 ta talaba 3-4 kurs talabalarimizni Toshkentda Transformer Education degan o'quv markazida 4 oy davomida o'qitib keldik. Hozir ham onlayn kurs, har kuni 2 soatlik onlayn kursi bor. Shu yerda bular yana ham o'z ustida ishlayapti, ham yoshlarga ta'lim berish bilan shug'ullanyapti. Bionika va robototexnika laboratoriyasi bugun Namangan muhandislik qurilish institutida faoliyatini boshlaganiga bir necha oy bo'ldi. Markazda ish, tadqiqotlar, o'qish jarayoni avjida. Aynan 4-chi sinfdan 9-chi sinfgacha bo'lgan maktab o'quvchilari, shuningdek institut laboratoriya talabalari uchun yaratilgan sharoitlar tez fursatda natijasini ham berdi. Jumladan, ishlanmalarni moliyalashtirish bo'yicha 8 ta sertifikat, tibbiyot sohasida esa 2 ta buyurtma loyihalar ustida ish olib borilayotgani fikrimiz dalilidir. Bu yerda o'qituvchi bo'lib ishlayman. Bu jarayonimiz hozir imkoniyati cheklangan odamlar uchun yangi prototip qilib tayyorlamoqdamiz. Ya'ni kim o'sha imkoniyati cheklangan odamlar uchun bu odam inson uchun qo'l hisoblanadi. Bu qo'limiz impuls orqali ishlaydi. Ya'ni kim muskul impulslari orqali. Bu qo'limizni hozirda chet el Yevropa mamlakatlarida juda qimmat. Shuning uchun biz buni o'zimiz yasab turib, dasturni tutsak, o'zimizni ham mahalla ishlab chiqarish bo'ladi.
ham arzon, ham yaxshi sifatli yordam bo'ladi o'zimiz uchun. Endi buni biz dasturimiz orqali ishlab, dastur orqali ishlaydi, ya'ni Arduino platformasi orqali. Ya'ni bu qo'limizni muskul impulslari orqali ishlaydi, ya'ni o'sha yerdagi qo'l yo'q, bu yerdan qo'l yo'qchilar uchun, imkon cheklanganlar uchun impulslar qo'yiladi. Hozir bu hali tayyor jarayonimiz, jarayonda ketyapti. Ya'ni biz qo'limizni mushlashimiz uchun shu muskullarni ishlaydi. Ya'ni shu muskullar ishlashini o'qib turib, bu dastur shu qo'limizni bukilishini yoki ushlashi, biror narsani ushlashini yoki qo'yib yuborishini ta'minlab beradi. Loyihamiz ketayotgan hozir 50% dan o'tdi. Chet elda sotiladi, qo'l, oyoq protezlari bor. Ular 60 ming, 70 ming dollar hisoblanadi. Lekin buni hozir biz o'zimizda mahallada ishlab chiqarsak, 10 ming dollar atrofida, xudo xolasa ishlab chiqariladi. Mana protezlardan farqi shundaki, misol uchun biz qo'limiz ishlaydiki, buni ushlab yoki buni qo'yish uchun imkoni cheklanganlar uchun bemalol shuni ishlata oladi. Nazariya va amaliyotni bir joyning o'zida uyg'unlashtira olgan markazda eng nozik detallargacha e'tibor qaratilgan. Xususan, laboratoriya xonasining maxsus dizayniga ham mutaxassislar alohida yondoshganlar. Zero, bu yerdagi zamonaviy uskunalar, texnologiyalardan tortib, xonaning bionikaga xos ko'rinishi ham tadqiqotchilarning kreativ fikrlashiga ilhom bag'ishlaydi. Xona dizayni bioniki va robototexnikaga moslab zakaz bilan qildirganmiz. Mana yuqorida miyani ko'rsangiz, bu miya undan keyin sun'iy intellektni miyasi bitta narsa. O'sha operatsiya bilan biz transportchi bo'lganimiz uchun transport detallarini elektron boshqaruv tizimida boshqaruv elektron boshqaruv bloki bor degan ma'no anglatadi. Endi mana devorga qarasangiz, bu yerda Tesla modeli gap unda emas, gap bu yerda shina masalasida ketyapti. Mana shina, shinani asl kelib chiqishi Gikkon degan hashor kaltakesakni oyog'idagini birma-bir olingan tasviri hisoblanadi, nusxasi hisoblanadi. Ahamiyat bersangiz, o'sha kaltakesak yoki gikkon har qanday yuzaga chiqa olish qobiliyatidan kelib chiqib, o'sha olimlarimiz gikkonni panjalaridagi skaner qilib olib, shina yaratilgan. Masalan, mana transport vositasini farasi inson ko'zi bilan barobar. Aytaylik, havo filtri. Bizda nafas olish tizimimiz o'pkamiz. Moynidagi dag'al va mayin tozalash filtrlari bu jigar va buyragimizni ko'rsatadi. Aslida har qanday odam tabiat qonunlarini o'rgansa, har qanday texnika qonunlarini o'rganish juda oson kechadi. Har qanday hashoratni 3D modelini olishimiz uchun 3D skaner olib kelganmiz, bu yerda ishlaydi. 2000 marta kattalashtirib ko'rsatadigan mikroskop biz o'shani aytaylik, sizning kipringizdagi barcha kiprikki u bizda to'g'ri chiziq ko'rinishi mumkin, lekin uni mikroskop ko'rsak, u g'adir-budurlik, adirlik, tog'liklardan uni orasida yurgan hayvonlargacha, jonzotlargacha ko'rish imkoniyatini beradi. U orqali mana shu hasharotlarni aytaylik, mana ko'rgan bo'lsangiz, protezni ko'rdingiz, demak inson qo'lini yoki har qanday hayvonni bir joyini ko'rib turib, protezni yashash yaratish uchun imkoniyatimiz bor. Bu yerda biz ishlashimiz uchun hamma jihozlar mana panellarda va bu yerlarda tayyor. Biz bemalol bu yerda ishlab, biror bir narsa yaratishda bemalol foydalana olamiz. Misol uchun mana bu lazer printerga to'xtaladigan bo'lsak, bu lazer printerda biz yuqori aniqlikdagi taxtadan yoki temirdan kerak bo'ladigan jihozlarni yuqori aniqlikda bemalol kesib, qirqib o'zimiz uchun foydalana olamiz. Menda robototexnika bo'yicha mutaxassisman hamda IELTS sertifikatim bor. Bu yerda o'qiyotgan o'quvchilarga va talabalarga bemalol ingliz tilida va o'zbek tilida dars bera olaman va undan tashqari robototexnika dasturlash tillarini bemalol o'rgataman. Hozirgi kungacha bir nechta guruhlarim mavjud, maktab o'quvchilari hozirda. Bilamiz, Yevropa mamlakatlarida, ya'ni chet el davlatlarida robototexnika ancha rivojlangan. Ingliz tilini bilish darajam menga shuni berdiki, men bemalol bu robototexnikani boshqa chet el tajribalarini o'rgangan holda o'zimizda bemalol qo'llashim mumkin va bundan tashqari o'sha o'quvchilarimga bemalol o'rgata olaman. Prezidentimizga kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Mana shu bionika va robototexnika xonasini tashkil etilishida yoshlarga juda ham katta imkoniyatlar yaratib berilyapti. Bundan faqatgina foydalanish kerak. Albatta, biz o'z natijalarimiz, yutuqlarimiz bilan biz buni
samarasını ko'rsatishimiz kerak deb o'ylayman. Shu o'rinda bionika faniga ham alohida to'xtalsak, bu tabiat g'oyalarini inson idroki, tasavvur kuchi, intellektual salohiyati asosida ko'chirma nusxalarini yaratish bilan shug'ullanadi. Ya'ni aslida odamlarning ixtiro, kashfiyotlari tabiatdagi unsurlar, nabotot, hayvonot va barcha mavjud olamlardan ilhomlanib yaratilayotgan amaliyotlardir. Chunki bionikani bilamizki, jonli tabiatdan nusxa olish degan ma'noni anglatadi. Tabiatni o'rgangan holatimizda yangi innovatsion texnologiyalarni yaratish. Oddiy biz turgan mana shunday ko'p qavatli binolar ham o'zicha barpo etilib qo'yilmagan. Makka Johori va Bug'doy poyasining o'rganilishi natijasida ko'p qavatli uylar qurilgan. E'tibor bersak, Makka Johori va Bug'doyni bir-birini ustun muallaq tura olish xususiyatiga ega. Uni inson qo'l yordamida yoki bo'lmasa qandaydir texnologiya yordamida harakatlantirilmasa uqalanib ketmaydi. Mana shuni olimlar o'rganib, ko'p qavatli binolar va umuman binoni emas, barcha ko'p qavatli avtobus bo'ladimi, ko'p qavatli jismlarni Makka Johori va Bug'doydagiga qarab olishgan. Endi Xitoy yoki bo'lmasa Germaniya yoki Amerikani oladigan bo'lsak, u yerda hozirda texnologiya juda ham rivojlangan. Nima uchun aynan ular bionikada, ya'ni tabiatni o'rgangan holatda yangi texnologiyalar yaratishmoqda? Biz ham mana shunga tayangan holatda tabiatni o'rganib, yangi texnologiyalarni qurish oldimizga maqsad qildik. Biz o'zimiz o'rgandik, ko'rshapalak. O'rgimchaklarni hozir o'rganish jarayoni ketmoqda. Vertolyot, u ham ninachidan nusxa olingan, avtomobil shinasi kaltakesakdan nusxa olingan. Mana shuni biz endi o'rganyapmiz. Chetelda bu esa bog'cha bolalarga o'rgatilar ekan. Tasavvurni kengaytirish uchun bog'cha va maktab bolalariga bionika sohasini fan sifatida olib kirish va undan keyin esa oliy ta'limga fan sifatida olib kiradigan bo'lsak, bizda ham innovatsion loyihalar va yangi texnologiyalar rivojlanadi. Bir so'z bilan aytganda, katta maqsadlar sari qadam tashlagan bionika va robototexnika laboratoriyasida kelajak kasblarini o'rganish, asosiysi qiziqarli tadqiqotlarni amalga oshirishga sharoit yaratilgan. Ayni kunlarda umumta'lim maktablari o'qituvchilari uchun ham markaz uning imkoniyatlari haqida targ'ibot tartiblari amalga oshirib kelinmoqda. Bu esa o'z navbatida laboratoriyaga keluvchilar, foydalanuvchilar safini oshiradi. Yoshlarimizni o'sishida, kelajagida muhim o'rin egallashi mumkin bo'lgan laboratoriyani tashkil etishdagi barcha sa'y-harakat qilgan odamlarga minnatdorchilik bildiramiz. 3-chi renessansni biz tashkil etishimiz kerak degan naqlga yelkadosh bo'lib xizmat qilishga doim tayyormiz. Bionika, robototexnika, axborot texnologiyalari 21. asrning eng rivojlanayotgan sohalari sifatida e'tirof etilayotgani hech kimga sir emas. Va bunga jahon ilm-fan olamida tabiiy va muhim ehtiyoj sifatida qaralmoqda. Aynan Namangan viloyatida bionika laboratoriyasining ochilgani yoshlar, sohaga qiziqqan tadqiqotchilar uchun startap imkoniyatlarini yaratishi bilan ahamiyatlidir. O'zbekiston 2030 strategiyasini amalga oshirish va uning maqsadli ko'rsatkichlariga erishish barcha davlat organlari va tashkilotlari faoliyatida eng ustuvor vazifa etib belgilangan. Asosiysi yo'nalishlar va belgilangan maqsadlar orasida esa oliy ta'lim muassasalarida ilmiy tadqiqotlar natijadorligini oshirish va ilmiy salohiyatni 70% ga yetkazish ham nazarda tutilgan. Shundan kelib chiqib, Namangan muhandislik texnologiya institutida ko'plab ilmiy loyihalar ustida ish olib borilmoqda. Ushbu oliy ta'lim dargohida bugungi kunda 35 ta bakalavriat ta'lim yo'nalishlari va 11 ta magistratura mutaxassisliklari bo'yicha 7756 nafar talaba tahsil olyapti. 2023 yilda jamoaning 150 nafardan ziyod professor o'qituvchilari hamda 300 nafarga yaqin talabalari dunyoning nufuzli universitetlari bilan akademik almashinuv dasturlari doirasida malaka oshirdilar. Ilmiy xodimlarning o'tgan yilgi yutuqlaridan 39 ta ixtiro, foydali model va seleksiya yutuqlari uchun patentlar olinganligini ta'kidlab o'tish joiz. Bu yerda olimlarimiz tomonidan yaratilgan suv resurslarini tejaydigan gidrogel alohida ahamiyat kasb etadi. Chunki bugungi iqlim o'zgarishi, mamlakatimizda aholi sonining oshishi, iqtisodiyot tarmoqlarining jadal rivojlanishi bo'yicha suvga bo'lgan talab ortib borayotgani, chuchuk suv zaxiralarining kamayishiga olib kelmoqda. Ayniqsa, qishloq xo'jaligi yerlarida suv tejovchi texnologiyalardan keng foydalanish talab etilayotgan bir vaqtda bu kabi ixtirolar zarur hisoblanadi. Gidrogel polimeri tuproqqa solingandan keyin o'z xususiyatini 3 yilgacha saqlab qoladi. Va 3 yilgacha o'z xususiyatini yo'qotmasdan o'simlikni suv bilan qo'shimcha suv zaxirasi bilan ta'minlab turish xususiyatiga ega bo'lgan mahsulot hisoblanadi.
Bugünkü günde o şey gidregelini boyutuş bu içe yaş olimlarımız tomonidan ilmi izlenişler olib borilmoqda. Muhimi yangi tarkibdagi gidregellarni sintez qilish va qishloq xo'jalik ekinlarida qo'llash bo'yicha yosh tadqiqotchilarning ilmiy, amaliy va texnik loyihalari start olgan bo'lib, endi mahalliy xom ashyolar asosida tarkibida mineral komponentlar tutgan nam saqlovchi kompleks o'g'itlar ishlab chiqarish texnologiyalarini yaratish ustida yangilikka qo'l urildi. Ko'plab ilmiy ishlarimiz natijasida ustoz professorlar tomonidan yaratilgan gidrogelni ustida ilmiy ish olib bormoqdamiz. Ushbu gidrogelimiz 200 baravargacha suv yutuvchanligi mavjud va uni ustida biz ishlab, uni tarkibiga mineral komponentlar saqlovchi o'g'it kiritib ilmiy ish olib bormoqdamiz. O'simliklar uchun ham suv, ham ozuqa komponentlarini berib shu o'simlikni rivojlanishini tez jadallashtirib bormoqda. Sinagan maydonlarimizda, ya'ni bodom va paxta maydonlarida sinagan joylarimizdan va qo'llanilgan-qo'llanilmagan joylardan tuproq tahlillarini agrokimyoviy laboratoriyada tekshirganimizda, o'sha qo'llanilgan maydonga nisbatan u yerdagi mineral komponentlarni o'simlikka bergani va u yerga tuproq tarkibiga singanini u yerdagi mutaxassislar va agrokimyoviy laboratoriyadagi mutaxassislar bilan kuzatib bordik. Bu orqali ekinlarning hosildorligini oshirishda tuproq unumdorligi bilan birga bir qator omillar majmuasi ishtirok etadi. Suv resurslari va mineral o'g'itlarni tejovchi gidrogel polimerlarini ishlab chiqish hamda yangi turlarini sintez qilish loyihasi amaliyotga tatbiq etilib, uning doirasida institutda ilmiy laboratoriya va mahsulot ishlab chiqaruvchi kichik sex tashkil qilingani ko'plab ilmiy izlanishlar va yangi loyihalar uchun imkon berdi.